Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, Jaydari bola kanalini obunachilari. 2025-yilda fayzli xonadonimizga yetib keldik, qadrdonlar. Shunaqangi chiroyli imoratni solgansizda, навес qismiga kelganda nima qilsam bo'lar ekan deganlarga, qadrdonlar, kimdir uzun tokni xohlaydi, kimdir uzun tok qilgizadi, kimdir mana shunday навес lar qilgizadi. Bu ustakalarimiz xohlasangiz uzun tok qilib berishadi, xohlasangiz mana shunday лексанка variantda навес larni qilib beradi. Yam-yashil maydonni qilib qo'ygan akalar, bitta ko'rib baho beraverasizlar навес imizga. Zo'r chiqqan. Farg'onani Rishtonidan Nozimjon ukamiz Andijonni Bo'ziga kelib zo'r xizmat qilib beribdi mana. Ko'rib turibsizlar. Mana shu Nozimjon ukamiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Tez aka. Nozimjon, qalay? Qo'llaring dard ko'rmasin. Zo'r chiqibdi, xudo xohlasa. Ma'qulmi, xudo xohlasa. Gap yo'q, havas qildim. Mana bu mana joyga kelib olamiz. Bitta общий ko'rsataylik, qadrdonlar. Qisqacha ma'lumot beramiz. Jaydari bola kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Shunaqangi mavzularni ko'p-ko'p chiqarib beramiz, qadrdonlar. Xo'p, Nozimjon ukam, hozir общий uzunligi necha metr shuni? Общий uzunasi 19, ha, 39 metr joy. 39 metr joy. Aha. Eniga nechi? Bu yerimiz 580, narigi tarafimiz 530. Ha, bu taraf 530, bu taraf 580 eniga. Uzunligi общий 39 metr. Xo'p, mana bu shadalari nechaga tashlandi? Har 50 santimetrga tashlab berganmiz shadalarini. Shadalari har 50 santimetrga. Xorilarimizchi, firmalar? Firmalarimiz 4 ga 2 bo'lgan, tepapasi ichlariga 3 ga 2, keyin o'rtalariga lazerni gul qilib ishlatib berganmiz. Aha. Nechaga tashlading orasi? Oralari 1.60, 1.5 shuni atrofida tushgan. Aha. Mana bu ketgan xorimizchi, uzun ketgan xorimiz. Uzun ketgan xorimiz tepapasi 10 ga 5, ichlari lazerni gul qilib berganmiz. Ichlari lazerni gul. Стойка larimiz ham mana juda ham chiroyli chiqqan, lazerni gul. Nechaga necha profil bu? Atrofi 4 ga 4 profil, ichlariga lazerni gul qilib, to'rtburchak qilib chiqarib berdik buni. Qaranglar, qadrdonlar, yomg'ir yog'ib turibdi. Mana ko'rib turibsizlar. Ha, lekin hovli qup-quruq, zo'r, mazza, top-toza. Mana suv tarnovlarigacha qilingan, mana tushgan. Hozir общий kvadrat necha kvadrat? Общий kvadratimiz 217 kvadrat bu yerda. 217 kvadrat. Hozir materiali, usta haqi, hamma yo'g'i ichida, доставка si bilan necha puldan qildilaring? 1 metr kvadrati 500 ming so'mdan o'rnashdik bu yerga. 1 metr kvadrati 500 ming so'mdan доставка, установка, material, hamma yo'g'i ichida kelib o'rnatib berishdi Andijonga. Gap yo'q, juda ham zo'r. Leksantimizga garantiya. Leksantimizga garantiya, российский variantda qatirib berganmiz. 15 yil garantiya beradi zavod. Aha. Zavod 15 yil garantiya beradi. Buni vazifasi issiqda Issiqda 70% issiqlikni qaytaradi. Qaytaradi, 30% o'tkazadi. O'tkazadi. Yomg'irda ham haligi shovqin qilib yubormaydi bu. Shovqin qilib yubormaydi, ha. Haligi Tunuka taraxtir go'sht qilib- qilib, mana hozir yomg'ir yog'ib turibdi. Aha, yomg'ir yog'ib turibdi, haqiqatda shovqin qilmaydi. Juda ham zo'r. Gap bo'lishi mumkin. Общий summasi shunda necha pulga bitdi? Общий summasi 108 million so'mga bitkazib berdik. 108 8 million. 8 million so'mga bitgan joyimiz. Mana shu Hamma mahsuloti xizmatlari ichiga kirib ketadi. Aha. Hamma yo'g'i ichida, qaranglar, hattoki mana bu tarnovlar ham hamma yo'g'i ichida, zo'r qilib berishgan mana. Yomg'ir yog'ib turibdi mana. Mana bu yashil maydonga tushib turibdi. Juda ham zo'r. Xudo xohlasa havas qilganlar aloqaga chiqaverasizlar mana. Kimga shunaqangi навес xizmat. Temir borasida nimalar qilib berasizlar? Temir borasida so'ri, tapchan deymiz, keyin kachala, навес, перила, darvoza, hamma xizmatlarimiz, uzumtok. Uzumtok. Aha. Qilib berilaveradi. Temir Qilib borasida. berilaveradi. Endi misol uchun kimdir mana shunaqangi навес ni xohlamaydi, uzumtokni xohlaydi. Uzumtok. Uzumtok desalar, uzumtok ham qilib Uzumtok ham berishadi. qilib beraveramiz. Qilib berilaveradi. Xohishga qarab, istakka qarab, qadrdonlar. Buni xohlasangiz leksantli variant, xohlasangiz tunukali variant. Tunukali variantga сетка, стекловата и tunuka qatiriladi. U ham zo'r bo'ladi. Shumkali variantini qilib berishadi. Issiqda o'tkazmaydi, yozda dam bo'lib ketmaydi, yog'in sachinda dovush chiqarmaydi. Tarang turung degan dovush chiqmaydi. Chunki shumkali навес bo'ladi. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Shumkali навес larimiz 350 mingdan boshlab qanchagacha? 500 ming so'mga. 500 ming so'mgacha holatiga qarab. Jaydari bola kanalini qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Sizlarga mana shunaqangi manfaatli videolar chiqarishda davom etamiz. Nozimjon, katta rahmat sizga ham. Rahmat, Bezak, sizga.